Changan Depan modellariga endilikda запчасть qidirib ovora bo'lib yurmaysizlar. O'zimga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hamma Deepal modellariga запчасть larimiz bor. Endi birma ketin tanishtirib o'tib ketaman. Changan Deepal S07 ni farasi, oldi farasi bizada 09 ga ham, 05 ga ham, hammasiga запчасть lar bor. Endi bu yoqda turgan narsalari, keling mundoq. Bu Deepal S07 ni oldi kapoti bo'ladi. Bu yoqda bo'lsa hamma eshik oldi, orqa komplektlari, mana bu yoqda turgani orqa bagaji bo'ladi. Bu tuning qilishga tagiga spoilerlar, oldi bamper, orqa bamper, shoxlari, дуга lari, har xil spoilerlar mana buni ichida наворот qilishga. Bu yoqda turgan narsalari bo'lsa oldi, orqa bamperlari. Keyin bizada полный ходовой часть iga amortizatordan deysizmi, колодка deysizmi, подшипник deysizmi, hamma запчасть lari bor. Mana shu Changan Deepal modellariga. Changan Deepal modellariga o'zimga bemalol telefon qilasizlar. 33 153 53 53 ga mana shu запчасть ni hammasini kelishtirib, chiroyli narxda qilib beraman. Bizadan uzoqlashmanglar, bizani kuzatinglar.